Bostonul Orifin kitobida mana bu so'zlarni o'qib qoldim. Tog'lar, uyqu, g'am kabilar maxluqotlar sirasiga kiradi. Savolim shundan iboratki, maxluqot deganda kim va nimalar tushuniladi va hayvonot olami ham maxluqotga mansubmi? Maxluqot so'zi arabcha so'z bo'lib, maxluq so'zini jami, ya'ni maxluqlar degani. Maxluq degani esa xalq qilingan, yaratilgan narsalar degani. Ya'ni Alloh taolo tarafidan xalq qilingan, yaratilgan narsalar degani. Ana endi tog'lar Allohning xalq qilgan narsasi ekanligi hammaga ochiq oydin. Lekin bizda maxluq deganda ma'lum bir yomon, ya'ni salbiy ma'nodagi hayvonni tushunish odat bo'lib qolgan. Ba'zi bir kap-katta odamlar ham insonni maxluq degan kishilardan achchig'i chiqib, nimaga maxluq deysan, men hayvonga o'xshab qopmanmi deb janjal qilgan paytlari bo'lgan. Bunga biz o'zimiz guvoh bo'lganmiz. Bu mana shu maxluq degan so'zni mohiyatini tushunmaslik oqibatida kelib chiqqan narsa. Ana endi shundan, demak, inson ham maxluq, hayvonot ham maxluq, nabotot ham maxluq, jamodat, ya'ni tog'u tosh, qum va boshqa narsalar, tuproq kabi narsalar ham maxluqotlar ekanligi bor, ya'ni Alloh taolo tarafidan yaratilgan narsalar. Endi bu yerdagi nozik, savoldagi nozik joy uyqu va g'am kabi narsalar ham maxluqotmi degan ma'no. Uyqu qanaqa qilib maxluq bo'lishi mumkin? G'am qanaqa qilib maxluq bo'lishi mumkin degan savol o'rtaga chiqarishi turgan gap. Chunki bizda maxluq so'zini tushunchasi o'ta tor bo'lib qolgan. Haligi aytganimizdek, ba'zilar faqat hayvonlarni maxluq deydi. Ko'proq demak ma'lumotga ega bo'lganlar tog'u tosh va shunaqa jamoadot va nimalarni, nabototlarni ham qo'shadi. Yana ham kattaroq, kengroq ilmga ega bo'lganlar insonlarni ham qo'shadi, lekin moddiy bo'lmagan narsalar, uyqu, g'am kabi narsalar qanaqa qilib maxluq bo'lishi mumkin? Mana bu narsalarni tushunish uchun islom aqidasida, ilmi kalomda xalqa af'alul ibod degan mavzu bor, mana shuni o'rganish kerak. Ya'niki bandalarni qiladigan amallarini yaratish, xalq qilish masalasi degan tushuncha bor. Ana shuni o'rganadigan bo'lsak, demak, uyqu, g'am kabilar nima uchun maxluq degan nomni olganligini tushunamiz. Demak, inson bir ishni qiladigan bo'lsa, ana o'sha ishni yaratuvchisi o'zimi yoki Alloh yaratadimi degan tushuncha. Ya'ni shu ishni yuzaga chiqishi insonni o'zi tarafidan Allohning aralashuvisiz bo'ladimi yoki Alloh aralashib unga imkon berib ana shu ish yaraladimi degan savol. Ana shunda, demak, tortishuvlar, bahslar, hujjat dalillar keltirgandan keyingi ahli sunna va jamoani to'xtagan joyi e'tiqodi shu bo'lganki, harakat va niyat bandadan bo'ladi va o'sha niyat qilib qilingan harakatni samarasini berish, ya'ni amalni vujudga keltirish, uni yaratish, xalq qilish Alloh taolo tarafidan bo'ladi degan xulosa bo'ladi. Ana shuni e'tiborga oladigan bo'lsak, uyqu, g'am, kulgu, biror narsani ko'tarish yoki boshqa narsalar Allohning, demak, bandalarini amali bo'lib, uni Alloh yaratadi, Alloh xalq qilgan narsa bo'ladi. Mana shu ma'noda maxluqotlar sirasiga kirishi turgan gap.